qo'llasin, qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor, ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor, ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Otning peshonasiga faqat yaxshilik qilish bitilgandir. Qani yur endi. Oyi, men kirmay qo'ya qolay. Tish oldimga. Shuncha yo'ldan keldim seni deb. Bo'la qo. Yo'qmayam. Oy. Qani kechi qani? Kim bor? Odam bormi bu uyda? Voy. Kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum, quda. Xush kelibsiz. Kelinglar. Voy. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Yaxshi keldinglarmi? Nafisaxon, yaxshimisiz? Rahmat, opajon, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Qani u? Bizani erkak. Voy. Xotinini ko'chaga tashlab qo'yibdi. Ha, iplomas ekan. Nima qilardi, karillab? Bu bechora ahvolini qarang. Ko'chalarda sarson sargardon bo'lib yuribdi. Voy, opajon, iltimos, sekinroq gapiring. Qo'ni-qo'shnilar eshitsa, noto'g'ri tushunishadi. Voy, eshitsin. Bir piyola choy qo'yay, gaplashamiz. Bilib qo'ysin. Sizlarning kimligingizlarni. Iltimos, keling bu yoqqa o'tiramiz, ha? Kelinglar, iltimos. Keling, opa. Keling, unaqa qilmang. Quda yuring. Quda demang mana. Siz bilan bir ikki marta quda andachilik qilib qo'yibmizmi? Mani qudam o'lib ketgan. Qani, ilohomin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Qani, hovuringizni bosarsiz. Choy ichgani kelmaganman. Shoshib turibman. Qani, erkak qudamni chaqirib yuboring. Ishda edilar xo'jayinim. O'zimiz gaplasha qolaylik. Ularni ovora qilib nima qilamiz, a? Men shu paytgacha hamma ishimni erkaklar bilan bitirganman. Ayollar bilan ish bitmaydi. Ayollar hal qilganimizda shu 15 yil ichida hal bo'lgan bo'lardi. Bu bechorani nima aybi bor, a? Qarang, bechorani turishini. Aybi xizmatingizni qilib yurganimi? Ko'chaga haydab solganinglarni qarang. Quda, unaqa demang. Hamma gap siz o'ylagandek emas. Hech bo'lmasam bolasini o'ylamadinglarmi? Hammasini bilaman. Menga suv ilonga o'xshab rol o'ynamang. Voy, tovba. Uni ustiga
tug'ilgan kuniga olib bergan mashinamizni ham sotib olibsizlar. O'zingizlar bir tayinli sovg'a, salom qilishni bilmasanglar. Er jonavarni umuman gapirmasa ham bo'laveradi. Xabar oladimi, yo'qmi, xudo biladi. Hali u yoda uylanmagan bo'lsa. Voy. Siz hali hech narsani bilmaysiz. Qizingizni hamma gaplariga ham ishonavermang. Ishonishim shart emas. Ko'rib turibman. Bechoraning ahvolini qarang. Siz bilan gaplashishni foydasi yo'q. Erkak quda kelganda o'zim gaplashaman. Amin. Allohu akbar. Oyjon. To'xtang, oyi. Oy, shoshmasangiz bo'lardi. Oyi. Nima qilasan? Qolasanmi yoki ketasanmi? Oyjon, qola qolay. Landover. Qoladigan bo'lsang, o'zingga mahkam bo'l. Pishiq bo'l. Ana suyilonni qara turishini. Chochagi tinmaydi-ya. Qo'li ko'ksida tag'in. Suyilon, bilib ol. Sani orqangda men turibman. Seni hiç kimga xafa qilishga qo'yib qo'ymayman. Tushundingmi? Rahmat oyijon. Xo'p, rahmat. Bo'pti. Pishiq bo'l o'zingga. Xo'p oyijon. Oyjonim o'z jahllari chiqib turgandi. Xafa bo'lmang. O'zingiz tushunasiz-ku. Bir og'iz gapirsangiz bo'lardi. O'zingizni qilgan ayblaringiz uchun bo'ldi bularni hammasi. Yoki biz tomondan bir xatolik o'tdimi? A? Qancha sizni hurmat qilsak, qancha ayb ish qilsangiz ham e'zozlasak. O'zi to'g'ri aytishgan ekan. Qadirlab, qadirlab, qadirsiz bo'lasan deb. Hech bir marta aybingizni tan oling. O'zingizni oppoq qilib oyingizga ko'rsatganingizni qarang. Sizga ham xudo bordir. Assalomu alaykum. Hurmatli mahalla faollari, kengash a'zolari. Barchangizni mana shu yig'ilishimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugungi kun tartibimiz Nargizaxonni oilasi Valijonni ro'zg'ori bilan bog'liq masala. Kecha aytganim bo'yicha mana keldik. Juda quloqqa yoqmaydigan masala ekan. Qaynonalarini, "Ey, sizga gapiryapman, Nargizaxon." Telefoningizni yig'ishtirib qo'ying. Jamoat joydasiz. Uyalmaysizmi? Onangiz senga ayollab o'tiribdi. Ahmad Hoja aka. Eshitaman. Bu Valijon xabarsiz qolganlarmi? Nargizaxon qaynonalarini ko'chaga chiqarib qo'yganmish. Bir onani, otani, bir ulug'ligi haqida bir ikki og'iz gapirsangiz, biz yoshlik qilamiz-da endi. Valvoy. Sizni qanaqa onangiz ko'chaga chiqib qoladi-yu? Xabaringiz bo'lmasa. Kelinga qaynona bo'lsa, sizga onayu. Ona ko'chada qoladi, o'g'li xabari bo'lmaydi. Turing gapirgan paytda. Qanaqa ahvol bu, sharmanda. Bolalar qanaqa tarbiya oladi bu oiladan? Sizlarga shulardan qaytadi. Bugun bo'lmasa ertaga qaytadi, bilib qo'yinglar. Ikkalaring ham ko'chada qolasan. Bolalaring, kelinlaring ko'chaga haydaydi ikkalaringni ham. Ko'rasanlar. Mayli, eshitdik, ishlamayotgan ekansiz. Kelin ko'proq pul topayotgan ekan.
o'zaro kelishmasa bo'lmaydimi? Gaplashib ko'rdim, yaxshi ham gapirdim, yomon ham gapirdim. Bu yaratgan egam o'zi bas kelmasa bo'lmaydigan insonga befoyda. Eskilarda bir maqol bor. Otang, onang sal espasroq bo'lsa, bog'lab bo'lsa ham bog' degan. Ko'chaga hayda degan emas. Jinnixonaga olib bor degan emas. To'g'ri, to'g'ri. Uyat, o'tir. Sharmanda. Ha kelingaki gap yo'q endi. Bu yoqqa gap hech ta'sir qilmayapti shekilli. Ha buni ham ota-onasi bordir. Chaqirish kerak edi. Bu yerga. Ko'rish kerak ular ham. Tarbiyani qanaqa berganini. Endi siz ham Ahmad hoja aka bir bolaga 7 qo'shni ota-ona degandek, siz bilan mana yoshi ulug'lar ota-onalik qilasizlar endi. Bular shunday qabul qilish kerak. Shuna qilamiz endi. Endi jiddiyroq topshiruv beraman sallaga. Mana bu odam haqida ma'lumot kerak. Kim bu? Qatta nafas oladi. Nima ish qiladi? Kim bilan aloqa qiladi? Hammasini bilishlaring kerak. Agar o'zimizga tegishliroq odam bo'lsa, kelishamiz. Bo'lmasam yo'q qilasanlar. Mana oyog'imga tegidi. O'rlashib yurmasin. Unda biz ishga kirishaylik. Bos. Bo'pti. Mayli, ko'rishamiz. Mayli, xo'p. Muhabbat opa. Mana siz Valijon akalar bilan bitta yo'lakda turasiz. Bu kelinni fil atvordan hech xabaringiz bormi? Ha, xabarim bor. Juda ham o'zgarib qolganlar. Qo'llariga 3-4 sun pul tushib, uncha-muncha nazar pisand qilmaydigan bo'lib qolganlar. Hamma ham pul topadi, bolam, lekin qadr-qimmati topib bo'lmaydi. Onani yo'qotgandan keyin qaytib topa olmaysiz. Xotin topiladi. Sizi shu xo'jayiningizning onasi bo'ladi. Sizni uyiga o'z qizidek qabul qilgan. Ko'cha uchun chiqarib qo'ymagan u sizni. Siz o'shalardan xabar olishingiz kerak. O'sha ovqatlaridan xabar olishingiz kerak. Bu yerda o'zingizning bolalaringiz ham bor. Bolalaringizga ham e'tibor bermaysiz. Xo'jayiningizga ham e'tibor bermaysiz. Ertalabdan kechgacha ko'chadasiz. Men ishlab pul topib kelyapman. Nima kerak yana ularga? Ro'zg'ori tiklab qo'ygan bo'lsam hech narsadan kam ko'slari bo'lmasa nima qilishim kerak yana? Bitta kelin shunchalik bo'lar. Yana nima kerak? Mani qaynanamga. Qaynanangizga pul kerak emas, mehr kerak. Voy. Ozgina mehr bersiz, uni ko'yini shunaqangi ko'tariladiki. Voy, juda kitobiy gaplar ko'payib ketmadimi opajon? Hayot unaqa emas-ku. Hayotda birinchi o'rinda pul bo'lmasa, qanaqa bir ro'zg'or tebratasiz? Ikkita bolani kim boqadi men boqmasam? Bu odam ishlamasa, men nima qilishim kerak edi boshqa? Biz Valijonni bilamiz. U ham vaqtida ishlab pul topgan odam. Bu kunlar o'tib ketadi. Lekin yuziga solishingiz kerak emas u topgan pullaringizni. Hammasi minnatli bolam. Bugun ertaga o'tkinchi opajon, umrim o'tib ketyapti. Nima qilishim kerak bundan ortiq? Pastroq gapir. Siz o'zingizni bosib oling iltimos. Siz gapirmang, kim gapirsa ham.
ovozingni pasaytirib gapir. Pul topganingga necha kun bo'ldi o'zi? Nima qilishim kerak edi? Yoki siz olib kelyapsizmi uyga ro'zg'orni? Ikkita bolani kim boqadi men boqmasam? Ishlang bo'lmasa. Maktab pullarini to'lasam, uyi to'lovlarini to'lasam. O'chir ovozingni. O'chirmayman. O'chirasan. Shu kungacha kim boqib keluvdi bolang? Rahmat, Muhabbat opa. Albatta bu yig'ilishimiz hammani vaqtidan kechib bo'lsa ham, yig'ilishimiz to'g'ri hayotni yo'lga qo'yish uchun. Nargiz opa, Valijon aka, sizlar bir xulosa chiqarib olinglar. Bugun yoshsiz. Ertaga belingizdan kuchingiz ketib, mana onalarning qatoriga o'tiramiz biz. Ana shu kunlar kelganda yashashni o'ylanglar. Nargiz opa, hamma pul topayotgan ham jahildor emas. Sal oilani qadrini biling. Qaynonangizni nima uchun chaqirmadim bu yig'ilishga? Mahalladagilar oldida izza bo'lmasinlar dedim. Siz bilan biz ko'taraveramiz og'ir gapni. Lekin ular ko'tara olmaydi, ko'ngli nozik ularning. Salomat bo'linglar. Rahmat e'tiboringiz uchun. Haqiqatan ham xato qildim shekilli. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshitaman. Nima xizmat? Uzr. Ukajon, bezovta qildim. Raqamingizni o'g'lim Davrondan o'yganadim. Xo'p, xo'p. Yaxshimisiz, sog'ba, tuzumisiz? Yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. Xo'sh, nima gap, opa? Sizga bitta iltimos bilan qo'ng'iroq qilayotgan edim. Xo'p, xo'p, tinchlikmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi, yaxshi, rahmat. Marjonaxonni siz operatsiya qilgan ekansiz. Hozir unga ota o'rnida ota ekansiz. Ha, shunday. Shunga bir sochlikka bormoqchi edik. Ha, shunaqa deng. Agar ruxsat bersangiz. Yo, mayli. Qanaqa bo'lar ekan endi? Har holda odam xijolat bo'ladi-da. Siz xijolat bo'lmang. O'zimiz borib hammasini hal qilamiz. Mayli, xo'p, opa. Bo'lmasa qachon kelishingizni aytib yuborarsiz? Xo'p. Xo'p, mayli. Sog' bo'ling. Mayli, xo'p, yaxshi qoling. Rahmat. Singlim, sizni rosa kutdi. Ming bor uzr. Uydan chiqolmay qoldim. Oyim ruxsat bermadilar-da. Aytmoqchi bo'ldim, lekin imkon bo'lmadi. Tinchlikmi o'zi? Mana deb biror bir muammoda qolib ketmadingizmi? Ha, yo'q. Siz aloqangiz yo'q. Opamning turmushida ozgina muammolari bor. Uyga qaytib kelganlar hozir. Keyin kecha onamlar olib borib tashab keldilar. Mana deb muammoga qolib ketmagan bo'lsangiz bo'ldi. Nimadir bo'ladigan bo'lsa ayting. Xavotir olmang. Hammasi joyida. Voy. Oyim. Oyi. Nodira? Ha, oyijon, assalomu alaykum. O'tir mashinaga. Oyi. Tezroq. Kim bu? Tanishim. Tanishim?
Tanışın mahalle geçe keledi mi? Haligi. Kim çıkormay? Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum ona. Davrajon keldim. Yaxshi o'tiribsizmi? Charchamadingmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi borib keldim ishlarga. Rahmat. Yur, gapim bor. Tinchlikmi ona? Ha, tinchlik. Ke. O'tiring. Bismillah rahmon rahim. Voy. Voy. Tinchlik xotirjam bo'lsin, salomatlik bo'lsin. Amin, Alloh akbar. Telefonda gaplashdim. Xudo xolasa, shu hafta borib hamma ishni hal qilib kelaman. Endi o'ylama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa. Rahmat sizga ona. Arzimaydi. Yuragim hovliqib ketyapti. İlohim. Tiliklarimga erishadigan bo'lyapman. Xudo xolasa. İlohim to'ylaringni ko'ray. Baxtingni ko'rayin ilohim. Voy, nima bo'lyapti? Yaxshimisan bolam? Yaxshi ona. Dorilaringni vaqtida ichib yuribsanmi? O'sha oshqozonim. Doktorga ham ko'rindim. Ancha yaxshi bo'lib qopti. Siz xavotir olmang. Yaxshi dedim ish qilib. Bir kun dorilarini ichsam o'tib ketar ekan. O'zingni ehtiyot qilgin. Bu yog'iga endi to'y. Ko'p o'zingni o'rintirmagin. Xo'p. Xo'p. Men kirib biroz dam olay. Ruxsat bersiz. Xo'p. Xo'p. Mayli. Yashilib daming o'yin. Xo'p. Xo'sh, Nargiz opa, so'z sizga, gapiring. Hurmatli rais, men hamma narsani, hammasini tushunib yetdim. Kecha bo'lib o'tgan mana bu yig'indan keyin kattalarimiz hammalari birdan menga gapirishganiga birdan qizishib ketibman. Oxirgi o'tayotgan vaqtda ko'zlarim ko'r bo'lgan ekan. Bir nechta dugonalarimga qo'shilib shu ishlarni qilganligimni anglab yetdim. Agar mumkin bo'lsa, meni kechiringlar, iltimos sizdan. Ertaga men ham kelin olaman. Qizimni turmushga beraman. Bu vaziyatga tushib qolsam, agar qaynanamning vaziyatiga tushib qoladigan bo'lsam, men chidolmasligimni tushunib yetdim. Siz Nargiz opa bizdan emas. Borib u uyingizdagi qaynonangizdan uzr so'rang. Albatta, oyjonimdan ham kechirim so'rayman. Dadasi, iltimos sizdan meni kechiring. Xullas Nargiz opa. Biz mahalla uchun uy yo'qlarga uyqu berayotgan bir vaqtimizda sharoiti og'irlarni, ishsizlarni bir ishga joylashtiradigan vaqtimizda voy, sizlarni bu muammolar mutlaqo oshiqcha narsa. Mahalladoshlarga, yoshlarga, kelajak avlodga bunaqa o'rnak bo'lmaydi. Xo'p, boshqa hech qachon takrorlanmasin. Valijon aka. Siz ham mana Ulug'bekjon degan do'stimiz o'zlari taklif bilan chiqdilar. Mahalladagi bolalarga stadion qurib beraman deb. Xabarim bor. Kiring. Assalomu alaykum. Assalom. Hoz siz haqingizda gapirib turdim. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'z yaxshimi? Aha. Anovi haligi mana bu o'yingohni loyihasi. Mana bu 18-chi uyni oldidan mana daraxtlar ekiladi. Ha, manzarali daraxt. Manzarali daraxtlar ekamiz. Aha. Yerlarni tekislab, ertadan beton quyish ishlarini boshlaymiz. Juda yaxshi. Demak, bu 552-chi bog'chadan bog'chagacha ham yetib kelar ekan. Ha, o'sha maktab bog'chani oldidan chiroyli daraxtlar bilan o'raladi. Yaxshi, juda chiroyli. Keyin Ulug'bekjon, sizga bir taklifim bor. Bu yigit Valijon aka. Ha. Mahallamizning yigiti. Ha. Qo'lida gulday hunari bor. Hozircha vaqtincha ishlamay turibdilar. Beton qo'yishlar qo'lidan keladi. Agar sizlarga shunaqa ishchi kerak bo'lsa,
Bizga juda yaxshi bo'ladi agar. Ishlarimiz ham tez bitib ketadi. Tanishib bular bilan telefon almashib, raqamingizni olaman, gaplashib, ertadan boshlaymiz ishni. Uzoqqa borib yurmaysiz, bir qadam uyingiz oldida. Borib kelishga qulay. Qancha tez boshlasak, shuncha yaxshi ishni. Xo'p bo'ladi. Mahalladan qanday ko'mak kerak bo'lsa, aytaverasiz. Bo'lmasa menga ruxsat rais bu. Xo'p, Ulug'bekjon. Bu o'zingiz bilan ketadi. Aha. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Ertaga haliga ishni boshlaganingizlarda men o'zim chiqaman oldingizlarga. Xo'p bo'ladi. Xabar qilasiz, xo'p? Xo'p. Rahmat. Rahmat rais bu. Mana Valajon aka, xudo beraman desa hech gap emas. Ishlagan bo'ldingiz. Albatta. To'g'ri aytasiz. Ishli bo'lganda ham mahallamizga foydangiz tegyapti. Mana shu yerda o'ynab yuradigan ukalarimizga foydangiz tegyapti. Bu yog'iga yaxshi bo'laveradi. Niyat yaxshi qilinglar, aql yashaylar. Bu hayotga odam bir marta keladi. Rahmat rais bu. Mahallamizni boriga shukr. Ishlagan bo'ldik mana, oilamizni ham saqlab qoldik. Keliningiz bilan kelishib oldik. Xudo xolasa mahallamizni uyaltirmaymiz. Siz yuzingizni yerga qaratmaymiz. Rahmat rais bu. Shunday bo'linglar. Bundan keyin rahmat sizga. Sog' bo'ling. Bir pasda tez o'tadi. Mehr oqibatli bo'linglar. Sog' bo'linglar. Rahmat. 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 Sog' bo'ling. Bo'ling. Xo'p. Yaxshi. Kinayim rahmatli tushimga kiribdilar. Ancha bezovta ko'rindilar. Sababini o'zingiz yaxshi bilasiz. Tog'imdan-ku umuman xabar olmay qo'ydingiz. Oxirgi marta qachon borganingiz ham esizda yo'q. Men ishlarim ko'p. Ishlaringizni bahona qilmang. Shu ishdan ortib ozgina vaqt ajratsangiz bo'ladi-ku. Sizni o'zingiz xohlamaysiz. Sababini haligacha tushuna olmayman, dadasi. Axir bir kun tuzegan joyingga 40 kun salom ber degan gaplar bor, dadasi. Yana boshlamagin. Oying yaxshi ekanlarmi? Yaxshilar, xudoga shukr. Agar u bu dori darmon kerak bo'lsa, kasalxona kerak bo'lsa ayt, men qilib beraman. Rahmat, xavotir olmang. Xudo xolisi yaxshi bo'lib ketadilar. Bu simlan qoldi. Bo'pti, bo'lmasa ertaga ertalab olib ketamiz. Xudo xolisi. Ketdik. Oqilboy haqida qiziqdilaringmi? Nima u? Kim ekan u? Nima ish qilarkan? Qayerdan nafas olarkan? Kim ekan uni yaqinlari? Hozircha Oqilbek haqida tayinli bir ma'lumot yo'q. Lekin harakatdamiz. Sizga bir boshqa yangiligim bor. Xo'sh. Azamat boyning o'g'li uylanayotganimish. Eshitdingizmi? Kimga? Kimligini aytaman, faqat xafa bo'lmaysiz. Haligi psixolog sevgilingizga. Nima qilsalaringam to'yni to'xtatdilaring. Demak, kiyovni yo'qlarkanmiz-da. Kuyovni oldiga ku borish oson emas. Unda kelin poshshamiz to'yga ayrim bir sabablarga ko'ra kelmay qolsa-chi? Qanaqa sababligini o'zing bilasan. Unda bizga ruxsat? Bu vaqt deganlari juda besabrda. Nuqul odamni shoshirtiradi. Bizga ruxsat, pochcha. Pochcha? Mayli.
borları. Lekin işi vaxtı vaxtı da bacarları. Aytgancha kelin poshamiz to'yga kechikib kelsinlarmi yo umuman kelmasinlarmi? Umuman kelmasin. Bilib qo'ygan yaxshida. Alabey. Bizga ruxsat aka. Yaxshi bo'ldilar. Pochchamish. Ona. Xolamlar bilan gaplashib ko'rdingizmi? Qachon kelisharkan? Menimcha to'yigacha kelib qolsa kerak. Ozgina uy masalasi bo'yicha muammolari bor ekan. O'shalarni hal qilib olsin, anundan keyin kelishar ekan. Kecha menga pochtadan telefon qilgandilar. Tinchlikmi? Nimaga? Ish masalasi bo'yicha. Ozgina yordam ber degandek qiluvdilar. Yordam ber bo'lmasa, yaxshi bo'lardi. Baribir begona emas. Uning ustiga uzatadigan qizlari bor. Hozir ularga ham pul kerak. O'zing bilasan, ancha qiynalib qolishgan. Yordam berishga-yu yordam beraveraman. Lekin ularni fe'lini o'zingiz ham yaxshi bilasiz-ku ona. Bir ishni boshlasa, shu paytgacha oxirgacha yetkazmagan. Shuning uchun qaysi ishni ishonib topshirishni ham bilmayapman. O'zingiz ko'ryapsiz. Otam yo'q. Bizga ancha qiyin bo'lyapti. Xolaversa undagi muammolar ham o'z-o'zidan kelib qolmagandir. Ularga o'zi sababchi. O'ylashimcha biroz o'z holiga qo'yib berganimiz ma'qul. Shunda tushunib yetardi. Hozir ularni o'z holiga qo'yadigan vaqt emas, bolam. Vaqtincha bo'lsa ham yo'lingga o'ygin. Ishlab tursin. Vaqt ko'rsatadi ko'zi. Oyoqqa turib olsin. Keyin o'zini ishini iplab ketar. Nima deysan? Mayli. Bir marta gaplashib ko'raychi. Yaxshi bo'lardi, bolam. Faqat ona meni to'g'ri tushuning. Va'da berolmayman. Xo'p. Shunisiga ham rahmat. Oyjon, keldingizmi? Keldim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zim o'rgili, yaxshimisan? Qayerda yuribsiz? Men 1 soatdan beri kutib o'tiribman sizni. Ha, kiring, yo'lni bilasan-ku, bolam, namuncha. Uyda kim bor? Uyda hech kim yo'q. Voy! Ading ham yo'qmi? Yo'q. Hech kim yo'q, hamma ishda bemalol. Ana zaharxonada qaynonang-chi? Voy! Hech kim yo'q, mazza qilib o'tiramiz. Bir ham yaxshi bo'pti. O'shani turqini ko'rmay deb kelavdim o'zi. Qani yur. Yuring, ichkariga kirib gaplashaylik, oyi. Yo'q, ichkarida nima qilamiz? Mana bu yerda o'tiraylik. Voy, salqingina ichkari, oyi. Qo'yi. Mana shu yerda o'tira qolaylik, hech kim yo'q ekan-u. Mayli, bo'pti. Kela qol. Qani ilohim amin. Shu joylarda yayrab, yashnab, chiroyli bo'lib yurgin. Allohu akbar. Yaxshimisiz? Eson-omon yuribsizmi? Men yaxshiman. Sen yaxshimisan? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Yaxshimish.
Ha, nima qildi oyi? Ahvoling hech yaxshiga o'xshamayapti, ranging o'chgan. Mundoqlar o'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Ahvolingni qara. Sen kimni qizligingni esingdan chiqarmagin. Odamlar nima deydi? Sani shu ahvolingni ko'rib. Yo'ani ziqna qaynoting pul bermayaptimi? Yo'q. Yaxshi, hozir turdim oyi, uxlab yotuvdim, to'g'risi. Ko'p-ko'p pul olgin undan, tushundingmi? Xizmatini qilib yotibsan? Voy, bermayapti-yu. Mana hozir ana voqeadan keyin bermayapti, oyjon. O'sha ishlaring bitdimi o'zi? Nima bo'ldi? Qayoqda oyi? Ololmayapman-ku. Yaxshi bo'pti. Battar bo'l. Bu ham senga kam. Maslahat qilish kerak edi men bilan. Bunaqa paytda ona kerak emas, ha? Peshaning taq etib burilgandan keyin, "Oyjon, endi nima qilaman?" deb didiyo qilasan. Oyjon, shunaqa didiyo qilgani keldingizmi? Yuragim battar siqmang, iltimos. O'zim bir mustaqil ish qilay degandim. Mustaqilmish. Ko'rdim mustaqil qilgan ishingni. Ering-chi, ering tirikmi? Voy, qattan bilaman, oyjon. Telefon ham qilmaydi, bolalarni ham so'ramaydi-yu. Ko'nglimga sig'maydi ham u hozir. Hech bo'lmasa telefon qilib turibdimi? Qilib turadi, bir-bir. Voy, yashamagur. Bo'pti. Bor, tur. Kiyinib chiq. Bo'pti. Mayli, siz borib u bolani bir ko'ring. Qo'li qora moydan chiqmagan. Hidiga chida bo'lmaydi. Nima deyapsiz, oyijon? Lekin ayni damda bo'layotgan ishlar hech afsuslanmayman. Mahallaning odamlari bir-bir bilan chipslashyapti, birdan bo'layapti. Hamma xursand, ishsizlar ishli bo'layapti. Mahalla obod bo'lyapti. Bandasin qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirga bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Agar ot musobaqada yutqizib qo'ysa, Qodirxonni holiga maymunlar yerlaydi. Muhtoj qilmasin. Oxirga bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Qancha umrim bor, buni bilmayman. Menga bergan sinovlaringga roziman. Yagona o'tinchim, bolalarimni panohingda asragin. Kimlardir nol berib, kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab, eslatmog'i bor. Kimlar? Qodirxon do'stim, Qodirxon, pichog'ing har doim keskir bo'lsin. Beling baqvat bo'lsin. Sen kim eding biya? O'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Yuragimdagi og'riq shu qadar kuchayadiki, u yarani hech qanaqasiga davolashni imkoni yo'q. Siz aytgan o'sha taga pas, sizga yoqmaydigan qizni ham baland tobriziga to'g'ri kelmagani uchun yo'qotdim dada. Bir o'zing bergani qimmat bo'ladi. Voyoki bilmasa hikmat bo'ladi. Bandasin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham baxt kulib boqsa gar asta. Men odam qilganman deydi bir pasta. Do'stkinam ba'zilar shundayin pasta. Unaqa deyma. Hammasini boshidan boshla. Dunyo asli sinov so'qmoqlari ko'p. Omadingni düşman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Bugun to'yingiz bo'lgan bo'lsa,
Uyalmaysizmi? Bu oxirgi marta ogohlantirishim. Pullarimni joyiga qo'yib qo'ylaring. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Onam bizni sog'indi. Yashagim kelmayapti. Qani edi meni otam bir kun yonimda bo'lsa.